Ey hayotning guli bo'lgan ayol, shuni bilginki, odam yuksak shijoatlik, irodalik, chidamliq bo'lganda dunyo uningga chiqish yo'li ato qiladi. İradisi ve chidamchanligi ojiz kishilar bo'lsa, hamisha boshqalarning kamsitishi va bo'zaq qilishiga uchrab, eng oxirida mag'lubiyatchiga aylanib qoladi. Odam o'zi bilanli bo'lib ketsa yoki o'zi uchunlik cho'p so'qsa, bundoq odamning hech qanday jalbkorligi bo'lmaydi. Hamda boshqalar uningdan zerikadigan bo'lib qoladi. Hech kimmi uning bilan berish-kelish qilishni xohlamaydi. Muvaffaqiyat yo'lida izlanuvchilar uchun samimiyat va inovatdan topgan obro'y eng yaxshi e'londir. Güzellikten oldirilmasa, adamda isil faziletini yitildirgan bir çoğun amil ham bo'lgan bo'ladi.